Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga sog'liq uchun foydali bo'lgan 6 ko'katni taqdim etamiz. Demak, yalpiz A, C vitaminlari guruhi hamda V9 vitamini, temir, kaliy, kalsiy, magniy, manganez, mis, natriy, urug', fosfor kabi mikro va makro elementlarga boy. U bo'g'in kasalliklarida, bosh og'rig'ida yaxshi davo sanaladi. Shuningdek, tinchlantiruvchi vosita hamdir. Petrushka A, V1, V2, V5, V6, V9. S, E, H, K, R, R vitaminlari. Xalin, temir, kalsiy, kaliy, magniy, mis, natriy va fosforlarga boy manba. Qon bosimini me'yoriga keltiradi. Gastrit, jigar kasalliklarini davolaydi. Milklarni mustahkamlaydi. Selderey, organizmni toksinlardan tozalaydi. Ortiqcha vazndan xalos etadi. Chunki uning tarkibida A, V1, V2, V6, V9 C, E, K vitaminlari, temir, kaliy, kalsiy, magniy, natriy va fosfor mavjud. Rayhon. Rayhonning tarkibida ham barcha vitaminlar, makro va mikroelementlar bor. Bu ko'katdan yo'talni, og'iz bo'shlig'i kasalliklarini davolash, jigarni tozalashda foydalaniladi. Shivit o'zida A, V1, V2, V5, V6, V9, C, E, R, R vitaminlari. Temir, kaliy, kalsiy, magniy, mis, manganez, natriy, rux va fosforni mujassamlashtirgan. Ovqat hazm qilish jarayonini, qon aylanishini yaxshilashda, organizmdagi shlak va safronni haydashda ishtirok etadi. Ismaloq oziqaviy moddalarga boyligi bo'yicha oshko'klar ichida birinchi o'rinda turadi. Tarkibida A, V1, V2, V5, V6, V9, C, E, H, R, R, K vitaminlari. Temir, kalsiy, magniy, natriy, fosfor, aminokislotalar va efir moylari mavjud. Ismaloq organizmni tiqinlardan tozalaydi. Ichak hamda qon tomirlari faoliyatini yaxshilaydi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Xayron o'z kanali faqat siz uchun.